Assalomu alaykum do'stlar. Mana sizlarga va'da qilganimdek UZX birjasiga keldik. Barcha masalalar bor, mana shularga xudo xohlasa bugun hammasiga javob olishlikka harakat qilaman. Qani ketdik bo'lmasa. Ichkariga kirib oldik. Xudo xohlasa mana bugun suhbat bo'ladi. Ya'ni sizlarni o'sha qiziqtirgan masala UZX birjasi bo'yicha xudo xohlasa sizlar bergan savollarga javoblarni xudo xohlasa bugun olamiz. Ya'ni sizlar kommentariyada bergan. Mana bugun bizni UZX birjasi bo'yicha, ya'ni O'zbekiston tovar xomashyo birjasi kompaniyasini korporativ masalalar bo'yicha maslahatchisi Oybek aka bilan suhbat qilamiz. Assalomu alaykum Oybek. Assalomu alaykum Muhammad. Rahmat bizni shunchalik taklif qilganingizga, ya'ni shu suhbatni uyushtirayotganimizga, ya'ni tomoshabinlarga aytmoqchi edim. Ko'pchilik kommentariyada o'qiganimda odamlarda bo'ldiki, xalqda bizni shu kompaniyalarga bo'lgan qiziqish susroq ekan, sababi ular aytayotgan narsa xalq bilan ochiq muloqotda bo'lmaydi. Mana shu suhbatni uyushtirayotganingizni o'zi sizlarning kompaniyalarda xalqdan bir sodda qilib aytganda yashiradigan narsasi yo'q, shaffof holatda ishlayotgani va xudo xohlasa mana shu xalq uchun haqiqatda xalqchil IPO bo'layotganini bir misoli bo'ladi degan umiddaman. Xudo xohlasa shu savollarga ochiq ma'lumot bersangiz va xalqimiz bilmoqchi bo'lgan ma'lumotlarni yetkazib beradigan bo'lsangiz xursand bo'laman. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Rahmat. Xo'p. Birinchi navbatda shu O'zbekiston tovar xomashyo birjasi bo'yicha o'zi ozroq ma'lumot berib o'tkazsangiz, xalqimiz baribir UZX nima yoki o'sha tovar xomashyo birjasini to'liq tushunmasligi mumkin. Bo'ldi, tushunarli. Birja haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasi 1994 yil aksiyadorlik jamiyati sifatida tashkil topgan. O'sha davrdan beri o'z faoliyatini amalga oshirib kelyapti. Hozirgi kunda birjani respublika miqyosida 14 ta hududiy filiali mavjud. Bundan tashqari respublikamizda 400 dan ortiq savdo shoxobchalari. Yana Xitoy, Qozog'iston, Rossiya, Polsha, Boltiqbo'y davlatlari, Turkiya kabi davlatlarda jami 43 ta xorijiy savdo shoxobchalari faoliyat yuritayapti. Umumiy miqdorda mahalliy va xorijiy mijozlarimizni qo'shganda umum miqdorda 500 mingdan oshiq birjani mijozi mavjud hozirgi kunda. Bulardan o'sha 500 ming mijozlarimizni tarkibida o'zini faoliyatini birja bilan chambarchas bog'lagan 1700 dan ortiq brokerlik tashkilotlari, 3700 dan ortiq treyderlar, ya'ni savdolarni amalga oshiradigan xodimlar faoliyatini olib borishyapti. Ular asosan birjani hozirgi kunda 6 ta asosiy savdo tizimlari mavjud. O'sha savdo tizimlarida faoliyat amalga oshirishadi. Ya'ni bu birinchisi, eng asosiysi spot elektron tizimi, ya'ni birja savdolari tizimi orqali faoliyat amalga oshiriladi. Bundan tashqari davlat xaridlari elektron tizimi mavjud. Ya'ni xalqimiz hamma mashhur bo'lgan avtoraqam, mobil raqam, auksion tizimlarimiz bor. Bundan yana ko'rgazma, yarmarka savdo tizimi, logistika savdo tizimi bor. Yaqinda mana shu yil joriy qildik. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini realizatsiya qilish, oldi sotish uchun UZX Agro tizimi ishga tushdi. Как startup holatida UZX Agro tizimini takomillashtirib, uni xalqqa, ommaga dasturni qilish. O'zbekchada qanday bo'ladi? Keng qamrovda ularga yetkazish harakatlari amalga oshirilyapti. Hozirgi kunda UZX Agro elektron tizimimiz joriy qilindi. 2024 yili buni ishlash faoliyatini boshladi. Bu tizimning asosiy maqsadi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini realizatsiya qilish, olib sotish sotish o'z ichiga oladi. MDH mamlakatlari mustaqil davlatlar hamdo'stligi birjalari xalqaro uyushmasining ma'lumotiga ko'ra, Respublika tovar xomashyo birjasi
savdo hajmi bo'yicha MDH davlatlar o'rtasida ikkinchi o'rin turadi. Lekin sotilayotgan tovarlarning assortimenti, birjaning infratuzilmasi, shuningdek elektron tizimlarning ko'pligi, ya'ni savdo maydonchalarining ko'pligi bilan birinchi o'rin turadi. MDH tomonidan tan olingan, bundan tashqari birjamiz xalqaro yetuk nomdor birjalar Nasdaq, London birjalari, Xitoyning birjalari bilan o'zaro aloqalarda ishlab turishibdi. Zaimni siyaz deydi. Atnashiyinlar bor. Tushunarli. Rahmat kattakon. Yani bir qator aytib qo'ymoqchiman. Mana bu pastga qarab turib savollarni o'qib berayotgan bo'lsam hayron bo'lmanglar, chunki hayajonlanganda savol esda chiqib qolmasligi uchun yozib kelib olganman. Shu savollarga davom etadigan bo'lsak, mana hozir shu narsalarni aytib o'tdingiz. Bizi aytaylik, mana shu aksiyadorlar deylik, kompaniyaning aksiyadorlari yoki bo'lmasam endi aksiyadori bo'lmoqchi bo'layotgan odamlar, xalq mana shu kompaniyaning ma'lumotlarini olishda iloji bormi? Kompaniya shu narsalarni chiqarib boradimi va qayerdan olsa bo'ladi xalq mana shu ma'lumotlarni? Birjaning korporativ boshqaruv bo'limi xodimlari tomonidan birja faoliyatiga daxldor barcha ma'lumotlar, ya'ni oshkor etilishi mumkin bo'lgan, majbur bo'lingan barcha ma'lumotlar avvalambor birjaning rasmiy veb-saytida bo'ladi. U yerda batafsil birjani boshqaruv organlari, moliyaviy hisobotlari, audit xulosalari, birjaning ichki nizomlari, barcha ma'lumotlar aksiyadorlar ommaga bemalol ana qilingan, oshkor qilingan, ko'rsa bo'ladi. Bundan tashqari birja qonunchilikdan kelib chiqib, o'zining muhim faktlarini, hisobotlarini istiqbolli loyihalar milliy agentligining yagona korporativ ma'lumotlar portaliga e'lon qiladi. Bundan tashqari fond birjasining rasmiy veb-saytiga ham qo'yamiz. Endi bir xil e'lonlarimiz, qo'shimcha ma'lumotlar birja gazetasi yoki o'zimizning O'zbek xabarlari davriy nashrlarimizda ham e'lon qilinadi. Bu ma'lumotlar hamma uchun oshkor qilingan. Bemalol shu saytlar orqali kirib, o'zlariga qiziqtirgan ma'lumotlarini olishlari mumkin. Bundan tashqari aksiyador o'ziga qaysidir masalada o'ziga qiziqtirgan savoli yoki qaysidir ma'lumot kerak bo'lsa, birjaga rasmiy ravishda xat ko'rinishda, ariza ko'rinishda berib, o'ziga tegishli ma'lumotni olishi mumkin. Qaysidir ma'lumot qiziqtiradigan bo'lsa, uni olishi mumkin. Lekin o'ylaymanki, biz oshkor qilingan ma'lumotlar hammasi yetarlicha. Bejizga emas, 2022 yili investitsiya institutlari milliy uyushmasini eng yaxshi korporativ boshqaruv nominatsiyasida g'olib bo'lgan birja, ya'ni shu ishlarni to'g'ri yo'nalishga ketayotganligi va ma'lumotlar maksimal darajada oshkor etilganligini bu isboti sifatida ko'rishimiz mumkin. Tushunarli. Rahmat. Xo'p, keyingi savolga o'tadigan bo'lsam, yana hozir aytib o'tdingiz, o'sha hisobotlarni beramiz, doimiy ravishda berib boramiz deyapsiz. Shu holatda shu birjani kvartallik yoki bo'lmasam yillik o'sish sur'atlari qanaqa bo'lyapti? Uni hammaga qiziq bo'ladigan tarafi bu kompaniya rivojlanishi uchun u foyda qilishligi, daromad qilishligi muhim rol o'ynaydi. Shuning uchun mana shu narsalar to'g'risida ham to'xtalib o'tsangiz. Tushunarli. Endi to'g'ri aytasiz, har bitta aksiyador yoki bo'lajak investor u yoki bu korxonaga investitsiya qilishdan oldin bu korxona o'rganib chiqadi. Siz aytganingizdek, barcha moliyaviy hisobotlarni o'rganadi, ko'rsatkichlarni o'rganadi. Agar ruxsat bersangiz, mana bu grafikdan ko'rsatib o'tsam, menimcha auditoriyaga ham bir alohida ko'rsatsa kerak buni. Albatta. Oxirgi 7 yil kesimini olamiz. 7 yil davomida mana asosiy ko'rsatkichlarimiz tovar aylanma, sof tushum, aktivlar va sof foyda ko'rsatkichlarimizni ko'rishingiz mumkin. Bu ko'rsatkichlarimiz 3-4 baravargacha o'ziga qarab hamma ko'rsatkich o'sishi bor. Ya'ni 2023 yilda tovar aylanmamiz 146 milliard bo'lgan bo'lsa, 2024 yilga rejamiz 155 milliardga chiqarish. Misol aktivlarimiz 2023 yil yakuni bo'yicha 4 trillion 147 milliard bo'lgan bo'lsa, 24 bo'yicha reja 4 trillion 621 milliardga yetkazish
anaqada rejada turibdi. Bu bo'yicha o'sha amal ishlar qilinmoqda, kerakli ishlar. Sof foyda ko'rsatkichiga keladigan bo'lsak, mana o'zingizdan ko'rishingiz mumkin qanaqa darajada o'sib ketgan. Ya'ni 2019 yil 81 milliard sof foyda ko'rgan bo'lsak, 23 yil yakuni bo'yicha 229 milliard, 24 yilga biznes rejada 321 milliard sof foyda ko'rish o'sha reja qilingan. Ushbu ko'rsatkichlarning haqqoniyligini kim tasdiqlab beradi degan savol tug'ilishi tabiiy hol. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga ko'ra, mana shu tovar xomashyo birjalarini katta to'rtlikka, ya'ni dunyo tan olgan Big Four tarkibiga kiruvchi audit kompaniyalari auditdan o'tkazish, faoliyatni auditdan o'tkazish belgilab qo'yilgan. Bizni holatga keladigan bo'lsak, men oxirgi 2 yil davomida Ernst & Young audit tashkiloti hisobotlarimizni tekshirib, o'zini bu to'g'riligi to'g'risida o'zini xulosasini, tegishli xulosalarni berib kelyapti. O'sha xulosalarga asoslangan holatda birja aksiyadorlariga dividend beradi, sof foydasini taqsimlaydi, boshqa qiladi. Bundan tashqari, ma'lumotimiz bor. Fitch rating agentligi bor, dunyo tan olgan. Bu ham o'tgan yili bizani tahlil qilib, B stabilni deydi, barqaror ko'rsatkichini bergan. Bu ham o'sha biz ko'rsatkichlarimiz to'g'riligini isbotlab ko'rsak bo'ladi o'rinda. Tushunarli. Xo'p, mana shu joyda mana o'zimni qisqa savolim bor, agar aniqlik bo'lmasa. Ya'ni hozir mana ko'rdim, grafikalarda daromadlar o'sib borishi zo'r ko'rsatkichlar bo'lib turibdi. Mana shu o'sishlik nima sababdan bo'ldi? Ya'ni siz hozir ko'rsatganingizda davomiy tarzda o'sib boryapti va mana shu yana o'sib borishligi uchun nima sabablar bor? Ya'ni nima demoqchiman? Kompaniyalarda tuzgan strategiyasimi yoki bizda hozirgi iqtisodiyotmi yoki yana qanaqa omil borki mana shu o'sib borishlikka sabab bo'lgan va mana shu yana davom etadi? Endi asosan o'sishga bu birja boshqaruvini tuzgan strategiyasi ko'rsak bo'ladi. Strategiyada shu yillar kesimida qatga boramiz, qay darajada o'samiz, hamma narsa bo'lgan. Bundan tashqari birja tovarlarining assortimentini oshishi. Ya'ni asosiy, masalan, spot elektron tizimimiz bo'lsa, shu spotdagi tovarlarni, xizmatlarni oshishi asosiy o'rin egallaydi. Bundan tashqari qo'shimcha platformalar yaratyapmiz. Logistika platformasi, UZX Agro, o'sha boy aytib o'tgandek, o'sha qishloq xo'jalik mahsulotlarini sotish. Yana bitta asosiy sabablardan bittasi tovar derivativlarini yo'lga qo'yilganligi, ya'ni futures kontraktlari, tovarni futures deyiladi, yoki opsion kontraktlarini amalga oshirilayotgani. Endi yaqin kelajakda hozir bu faqat mahalliy mahsulotlar, mahalliy ishlab chiqaruvchilar o'rtasida tuzilayotgan bo'lsa, yaqin kelajakda o'sha tadbirkorlar, investorlarni, shu birja ishtirokchilarini xorijiy birjalarga, ya'ni xorijiy tovar xomashyo birjalariga kiritib, u yerdagi o'sha tovar derivativlarini futures kontraktlarga tuzish, ularga ularni yutib olish, sotib olish imkoniyatini yaratish maqsadda bor. Tushunarli. Xo'p, mana shu rejalar amalga oshirilish davomida mana hozir sof foydani ham ko'rsatdingiz, yaxshigina o'sgan. Mana shundan aksiyadorlarga misol uchun ulashilinadimi kompaniya tomonidan? Ya'ni bilamizki, dividend. Eng qiziq savolda bu. Investorlarni investorlar so'raydigan misol aksiyadorlarimiz ham shu bo'limga telefon qilib, "Bu yil qancha dividend berasan? Nima reja qilaylik?" deb ko'pchilik so'rashadi. Hamma qiziqtirgan savol shu. Endi birjani dividend siyosatiga ko'ra o'zi, ya'ni yillik sof foydamizni kamida 50%ini dividendga yo'naltirish belgilab qo'yilgan. 50 dan kam bo'lmaydi, minimum 50. Lekin odatda mana oxirgi 5 yillarni ko'rsak, 75-88%gacha dividendni beryapmiz. Endi boy siz o'zingiz aytib ta'kidlaganingizdek, birjani rivojlantirish strategiyasida ham kamida 85%da dividend to'lashni sof foydadan 85% miqdorida ushlab turish reja qilingan. Endi siz savolingizga bir diagrammamiz bor edi, shuni ham ko'rsatib o'taman. Ya'ni mana oxirgi 10 yilda analiz qilganmiz dividendni,
Oxirgi 10 yilda dividendni o'sish sur'ati 41 marotaba oshgan. Ya'ni 2014 yili masalan sof foydadan 50% berganmiz, lekin bu 4 milliard so'm bo'lgan. Uji 23 yilga kelib, mana 23 yilga 22 yil to'g'ri bo'yicha yakuni bo'yicha 194 million dividend, milliard dividend beryapmiz. Bu degani har bitta aksiyadorga 2600 so'mdan dividend berildi deganida. Ya'ni o'z 85%. Mana oldin yili 172 milliard ajratganimizda 87%. Tushunarli. Ya'ni mana ko'rishingiz mumkin, koronavirus davrida ham anaqalarni parametrlar tushirmasdan, ya'ni shu urumda miqdorda ushlab turganmiz, 86% miqdorda dividend berganmiz. Rejada undan ham yuqori xolisa, undan ham yuqori natijalarga erish. O'zbekistonda fond bozorida bunaqa pokazatchilik ham ko'rsatkichli kompaniyalik ham deyish mumkin. Hozir bu birjada ham sof foydasini 85%dan yuqori qismini uncha-muncha kompaniya dividendga yo'naltirmaydi, rivojlanishga kerak deb qo'yadi, lekin tovar xomashyo birjasi shuning uchun ham dividend aristokrati degan nomi chiqqan. Har yili stabil va katta miqdorda o'zini topgan foydasini aksiyadorlarga dividend ko'rinishida tarqatish bilan mashhur bo'lib kelgan. Shuncha to'liq aka investorlar yaxshi ko'radi birja aksiyasini, chunki kunda asosiy mundo birja fond birjasini kun yakunlarini ko'rsak, tovar xomashyo birjasining aksiyalari har kuni o'ynaydi, oldi sotdisi bo'ladi-da. Bizda ma'lumot bor, bitta shu O'zbekiston tovar xomashyo birjasining aksiyalari oxirgi 2 yillik oladigan bo'lsak, har kuni savdoda bo'lgan aksiya hisoblanadi 100%. Qaysidir kompaniyalar bor 98-96%, lekin sizlarning aksiyalar 100% har kuni kimdir oladi, kimdir sotadi, likvidlik yuqori. O'shanga premium klassga kiritganda, birjani ham eng yuqori premium darajasida turadi. Bitta shu tovar xomashyo birjasi o'zi respublika bo'yicha bitta shu kompaniya bor. Premium. Demak, investorlar uchun eng zo'r aksiya hisoblanadi. Dividend aristokrat bo'ladigan bo'lsa, juda zo'r. Investorlarga yana taklif o'tish kerak. Misol dividendlar taqsimlanganda, misol kimdirda 1% bo'lishi mumkin, kimdirda misol 40%, 30% ulushi bo'lishi mumkin, lekin hammaga proporsional beradi, hech kim qolib ketmaydi-da. Shu hammadan arizalar kelib tushadi. Kelib tushishiga qarab turib, taqsimlanadi. Bir xillarni, bir xil aksiyadorlarimizni ma'lumotlari reyestrlarda ko'rsatilgan bo'ladi. O'sha reyestr ko'rsatilgan ma'lumotlar bo'yicha ham chiqarib yuboriladi. Ya'ni dividend to'lab berish davri tugagandan so'ng qaysidir aksiyador murojaat etmagan bo'lsa, bizani call center xodimlari ham hamma aksiyadorlarga topib, birma telefon qilib yoki uylarga xatlar yuborib, jalb qilib, maksimal darajada hammaga tarqatib berish, yetkazib berish ishlari ham amalga oshiriladi. Tushunarli. Shu yerda yana bir qator savol bor edi. Kommentariyada kelgan savollardan, ya'ni har oy necha foiz foyda qilamiz degan savol bo'lgan. Endi to'g'ri, har oy dividend olishlik bu imkonsiz. Shu birja qanchada bir dividend to'laydi aksiyadorlarga? Aksiyadorlarga bir yilda bir marta to'laydi. Yil yakuni bo'yicha shu yuqorida ta'kidlagandek o'sha Ernst & Young audit kompaniyasi, bu masa boshqa bir auditor o'zining xulosasini bergandan keyingina birjada dividend o'sha tasdiqlangan foydani taqsimlash, dividendga yo'naltirish huquqi paydo bo'ladi. O'shandan so'nggina dividend taqsimlanadi. Odatda yilda bir marta. Tushunarli. Tushunarli. Xo'p, shu hozir mana xalqchil IPO dasturi ichida chiqyapti shu UZX aksiyalari. Endi biz soddaroq qilib, xalqqa tushunarli qilib UZX deb aytayapti. Shu holatda biz ko'rdikki, agarda sotib oladigan bo'lsa insonlar 4 taksi qo'shib beriladi deyilgan. Keyinchalik. Mana shu bo'yicha ma'lumot berib o'tsangiz. Bu, ya'ni aksiya bo'linadimi yoki qo'shib beriladimi va bu o'sha qanaqa ta'sir qiladi? Xalqchil IPO o'sha dasturi doirasida Vazirlar Mahkamasining qarori chiqdi. Tovar xomashyo birjalarini ustav fondiga bo'lgan talablar to'g'risidagi qaror chiqdi. Shu qarorga asosan tovar xomashyo birjalarini ustav fondi 1 noyabrgacha 1 milliard 100 milliardga 25 yil 1 iyulga qadar 200 milliardga yetkazilish talabi qo'yilgandi. Biz buni kutmagandik.
paralelini kep kaldı de. Paralelini çıktı. Çünkü uzun kanunçiliği dairesi de korxona ustav fondini aşırış iki xil yolda bu. İki xil yolda aşırtırlardı. Yani aksiya çıkarıp investorlarga satıp pul jalb qilib ustav fondini aşırışımız mümkün. Agar korxonaning o'zini mablag'lari yetadigan bo'lsa kapitalizatsiya qilib o'zini ustav fondini o'zini mablag'lari hisobiga oshirish mumkin. Endi bizda hisob kitob qildik. O'tgan yillardan yig'ilgan pullarimiz bor edi ozgina. 2024-yil bo'yicha 9 oylik natijalarni ko'rdik. O'zimiz pulimiz yetarkan. Endi aksiyadorlarga manfaatli bo'lsin deb ular ortiqcha nagruzka qilmaslik uchun o'zimizning kapitalimiz hisobiga oshirish reja qildik. Shu bo'yicha 26 oktyabr kuni navbatdan tashqari umumiy yig'ilish bo'lib, tegishli qarorlar qabul qilindi. Hujjatlar ro'yxatga o'tkazish uchun topshirildi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, bitta olgan aksiyadorga, ya'ni bitta dona, bitta aksiyasi bor aksiyadorga qo'shimcha 4 aksiya qo'shib beriladi. Ya'ni umumiy 5 bo'ladi. Bu xalqchil IPO dasturi doirasidagi olgan investorlarga ham ilgaridan mavjud aksiyadorlarga hammasiga bir xil bo'ladi. Ya'ni birja ustav fondi hozirgi kunda 47 milliard bo'lsa, 236 milliardga o'zgaradi. Oshadi. Endi bunda bunda aksiyador qanaqa manfaat ko'radi deydigan bo'lsak, endi birjani kotirovkasi bo'ladi-yu, bari fond birjasida. Ularni fond birjasini qoidalariga ko'ra shu aksiyadorlarga kapitalizatsiya qilingandan keyin ular keyingi savdo kuniga korreksiya beradi narxga. Narx masalan 5 barobarga pasayadi lekin. Aksiyalar soni bittadan 5 tiga ko'paysa, ya'ni har bitta aksiya uchun 4 tadan aksiya qo'shib berilgandan keyin men aytaylik aksiyador sifatida aytaylik 100 ming so'mlik aksiyam bo'lsa, u 100 ming so'mlik aksiyamga o'sha 630 so'mdan nominal narx bo'yicha, ya'ni 4 tadan aksiya qo'shilsa, menda 100 ming so'mlik aytaylik 10 ta aksiyam bor narxlardan kelib chiqib, yana har bittasiga 10 taga 40 ta aksiya qo'shib beriladi. Unda 50 ta menda aksiya bo'ldi, 10 ta aksiyani o'rniga. Lekin pulim 500 ming so'm bo'lib qolmaydi. Bu aksiyalar yangi qo'shib berilgan aksiyalar nominal narx bo'yicha qo'shib beriladi. Shuni hisobiga, demak, birjada aksiyalar savdosi shu taqsimlash va aksiyalarni qo'shib berish jarayonidan oldin savdolar to'xtatiladi. Birja savdolari to'xtatilgandan keyin shu taqsimot amalga oshib, brokerlar tomonidan har bitta aksiyadorni depozitiga qo'shimcha aksiyalar taqsimlab chiqilguncha 3-4 kunga odatda to'xtatiladi. To'xtatilgandan keyin korreksiya bo'lishi kutilyapti. Demak, aksiyalar narxi o'sha 4.5-5 barobarga birja tomonidan yana hisoblab chiqiladi. Tushadi. Misol uchun aksiyalar narxi aytaylik savdo to'xtatilishidan oldin 15 ming so'm bo'lgan bo'lsa, qayta tiklangan paytda 3000 so'mdan boshlanadi va keyin yana aksiyalar narxi sekin-sekin o'sha talabga qarab oshib borishi mumkin bo'ladi. Umumiy hisobda aksiyador shunchasi yo'qotmaydi. Ya'ni kapitalizatsiyadan oldin bitta aksiyasi 15 ming turgan bo'lsa, kapitalizatsiyadan keyingi misol 5 ta aksiyasi ham 3000 dan sotsa 15 ming bo'ladi. Ya'ni narx o'sha qoladi. Lekin odatda ko'radigan bo'lsak, ko'pincha bunaqa kapitalizatsiya yoki o'sha qo'shimcha aksiyalar berilgandan keyin aksiyalar narxi o'sha 3 mingga korrektirovkadan keyin bab yana sekin ko'tarilib, umumiy olganda aksiyadorlar foydada bo'ladi. Manfaatda bo'ladi. Chunki 20-yilda birja tomonidan shu kapitalizatsiya qilingan. Bu holatda bitta aksiyaga 2 ta aksiya qo'shib berilgan. Ya'ni bitta aksiyasi bor aksiyadorga 2 ta qo'shib 3 ta aksiyador, 3 ta aksiyasi bo'lgan. Unda ham shu korreksiyadan keyin narx ko'tarilgan. O'sha misol hozir Tolibek ham aytib o'tganlaridek 15 million aksiya 3000 so'mga tushsa, shu 3000 so'm ko'tarilgan sari o'sha marjinal daxod deyiladi, ya'ni o'sha foydada ketaveradi-da. To'g'ri, albatta, ya'ni aksiya narxi arzonlasa, baribir qiziquvchi investorlar ham ko'proq bo'ladi, ko'proq bo'ladi, baribir narxi oshadi. Agarda mana o'sha aksiyalarga yana qo'shimcha 4 ta aksiya qo'shib beriladigan bo'lsa, bu investorlar uchun yoki aksiyadorlar uchun bir bonus sifatida bo'lyapti. Agar shu qilinadigan bo'lsa, kelasi yil unda dividend ham to'lanadimi va dividend to'lash qanaqa bo'ladi? Ha. Xo'p, endi bu yil 24-yil yakuni bo'yicha
rejada mesela rejada 221 milyard sof foyda olishimiz kerak bo'lsa, shuni 50%ini dividendga yo'naltirish majburiy. Ya'ni yo'naltiramiz. Bunda hozir reja bo'yicha 160 milliarddan ziyodroq pul mablag'lari dividendga yo'naltirilyapti. Bunda har bitta aksiyadorga kapitalizatsiyadan keyin 429 so'm atrofida dividend beriladi. Demak, har bitta aksiyasiga 429 so'm. Shundan dividend olishadi. Kapitalizatsiyadan keyingi holatda. Ya'ni hozir bitta aksiya bitta hozirgi holatda mana kapitalizatsiya bo'lmagan holatida bitta aksiya bitta aksiyasi bo'lsa, unga 4 ta aksiya qo'shib beramiz. 5 ta bo'ladi. Shu 5 ta aksiyasiga har biriga 429 so'mdan beriladi. Tushunarlik. Umuman olganda men hisoblab ko'rdim, 12900 so'mdan agar IPO'da minimal narxdan ariza berib aksiya olgan bo'lsa, birorta shaxs bir qismini dividend aksiya ko'rinishda, bir qismini pul ko'rinishda o'sha bu yilgi sof foydadan dividend oladi. Bu qatnashganlar to'g'rimi? 12900 so'mdan qatnash narxda olishgan bo'lsa, birinchi yilning o'zidagi dividendi 4000 so'mdan oshadi. 4665 so'm bo'ladi bizning hisob-kitobimiz bo'yicha. Endi kapitalizatsiya qonunchilik bo'yicha bu ham dividend bir turida. Ya'ni aksiyador korxona hatto aksiyadorga pul beryapti. Ya'ni 2520 so'mdan 4 ta aksiyaga chaqsa, shunchadan pul har bir aksiyadorga yo'naltiradi. Bu ham bir dividend turi. Bundan tashqari boy aytganimda 2145 so'mdan bu kapitalizatsiyaga qadar dividend, kapitalizatsiyadan keyin 5 ga bo'lamiz, 429 so'mdan to'g'ri keladi. Unda pul ko'rinishida yana dividend oladi. Shunda 30%dan oshiq bo'lyapti-da, adashmasam, birinchi yil o'zida agar 12900 so'mdan IPO'da oladigan bo'lsam aksiyalar bo'lsa-da. Agar bozor bahosidan so'raydigan bo'lsak, shunaqa. 30% holatda daromad ko'radi, yana aksiyasi ham o'zida qoladi, sotmasdan turib shuncha bo'lyapti. Juda zo'r. Ana rad qilib bo'lmas taklif bo'ldi. Juda zo'r. Umumiy dividendga bu yil 24-yil yilda yo'naltirilgan pulimiz, ya'ni sof foydani, ya'ni reja qilingan 321 milliard sof foyda ko'rish reja qilgan bo'lsak, shuni 115 u 93% yo'naltirilyapti. Ya'ni 24-yil yilda topgan butun hamma pulimiz, shuningdek o'tgan yillardan qolib kelgan 51 milliard 200 pulimiz bor edi. Buni ham qo'shganimizda shunda 372 milliard pulimiz dividend uchun yo'naltirilyapti. Ya'ni bu yil uje maksimal darajada dividend beramiz. Kelasi yillarda o'sha bizani strategiyadan kelib chiqib 85%da, kamida 85% miqdorida dividend beramiz. Tushunarli. Endi bu yil ham aksiya ko'rinishida, ham pul ko'rinishida bo'yapti. Kelasi yillarga faqat pul ko'rinishida reja qilingan deyapti. Tushunarli. Tushunarli, rahmat. Bu yerda o'sha baribir sizlarga grafikalar chiqariladi, ya'ni slayd ko'rinishdami, ya'ni tushunib olishingiz mumkin bo'ladi. Hamma raqamlarni o'zingizlar ko'rgan holatda. Xo'p. IPO'dan kutilayotgan maqsad va natijalar qanaqa sizlarda? Kutilayotgan shu rejalar. Endi bu IPO xalqchil IPO dasturidan kutilayotgan asosiy maqsadimiz bu xalqimizni qimmatli qog'ozlar bozoridagi savodxonligi oshishi. Bundan tashqari именно agar UZEX doirasida ko'radigan bo'lsak, aksiyadorlarimiz soni oshishi. Hozirgi kunda 2000 dan ziyodroq aksiyadorimiz bo'lsa, ko'zda tutilyapti, endi bir 4000 5000 taga o'ssa kerak. Bundan ham yuqoriroq bo'ladi. Oshishi. Tushunarli. Oybek, kattakon rahmat bergan javoblaringizga, bergan ma'lumotlaringizga. Mana shu ko'rsatgan masalan raqamlardagi ma'lumotlaringiz uchun ham kattakon rahmat. Oxirgi sizga yo'naltirilgan savolimiz birjaga taalluqli bo'lgan. Shu birjani kelajakdagi o'z maqsadlari, aksiyadorlarni jalb qilishdan tashqari, birjani kelajakdagi shu rejalari, maqsadlari, qanaqa istiqbolli loyihalar kutib turibdi shular to'g'risida. Hozirroq ma'lumot berasiz. To'g'ri, bu savolingiz hammani o'ylantiradigan qiziq savol. Endi men o'z javobimni qisqa davr mobaynida kutilayotgan rejalarimizni aytib o'taman. Ya'ni birjani tasdiqlangan shu strategiyasidan kelib chiqib,
bunda şu har bitta elektron tizim platformalarimizni dagi o'z suratlarini muntazam ravishda yillik masalan 20-25 darajada ushlab turish, oshishini ta'minlash. Kutilayotgan sof foydani 30-35% dagi ushlab turish, yetkazish. Yuqorida ta'kidlab o'tgandek, dividendlar to'lash, ya'ni sof foydani dividendlarga yo'naltirgan qismini 85% kamida 85%da ushlab turish, shunga harakat qilish ishlar amalga oshiriladi. Bundan tashqari joriy hozir mavjud elektron tizimlarimiz, platformalarimizni takomillashtirish ishlari olib boryapti. Yangi softlar, yangi programmalar, dasturlar olinyapti, yozilyapti. Bundan tashqari bu yil ishga tushgan UZX Agro platformamizni bunga ko'proq e'tibor qilib, uni rivojlantirib olish. Keyin o'sha tovar derivativlari bo'yicha ishlarni ya'ni xalqaro miqyosda olib chiqishimiz. Ya'ni xorijiy birjalarga ham o'zimizni treyderlarimiz, o'zimizni mahalliy aholini shu birjalarga kirib, o'tdan shu opsionlar, futureslarni sotib olish, o'sha savdolarda qatnashishi ta'minlash reja qilingan. Tushunarli. Rahmat kattakon ma'lumotlar uchun Oybek aka. Yana agarda kelajakda yana boshqa yangiliklar chiqadigan bo'lsa, kompaniyani o'zini rasmiy veb-saytidan yana ma'lumotlar olib turishingiz mumkin, rasmiy ijtimoiy sahifalaridan ma'lumotlar olib turishingiz mumkin, xudo xohlasa. Endi suhbatimizda mana Tolibjon akam ishtirok etyapti. JetUz ilovasini rahbarlari hisoblanadi va sizlardan kelgan savollar borki, ya'ni texnik tarafdan savollar. Misol uchun biz chet el fuqarosimiz, ya'ni O'rta Osiyodagi aytaylik Qozog'iston yoki Tojikiston fuqarolari ham bizni kuzatishadi. Shular qiziqqanlari bor edi. Ya'ni biz qanday kirsak bo'ladi chet el fuqarosi yoki bo'lmasam biz O'zbekistonlimiz, lekin chet davlatdamiz, Rossiyadamiz, Amerikadamiz, biz qanday qatnashsak bo'ladi degan savol bor edi. Ya'ni boshqa savollar bor. Birinchi savol shu edi. Rahmat. Birinchi navbatda bizni yaratgan platformamiz bu broker bilan mijozni ula beradigan platforma yaratilgan. JetUz bu broker emas yoki birja emas. Bu ma'lum bir o'sha mijozlarni broker orqali birjada aksiyalarni yoki obligatsiyalarni xarid qilishlarini qulaylashtirib beradigan vosita. Demak, bizni O'zbekistonda qonunchilikka ko'ra masofadan turib brokerlik xizmatlarini ko'rsatishga bu yildan ruxsat berildi. Tartib ishlab chiqildi. O'sha tartibga ko'ra ikki xil masofadan turib xizmat ko'rsatish mumkin brokerlar. Birinchisi onlayn identifikatsiya xizmatini joriy qilish orqali mijozlarni identifikatsiya qilib, ularga o'sha JetUz'dan aksiyalar olishga yoki IPO'da qatnashishga imkoniyat yaratib berishlari mumkin. Ikkinchi varianti video konferens aloqa orqali. Xo'p, bizda onlayn identifikatsiya xizmati JetUz'da davlatni o'sha identifikatsiya tizimi MyID'ga ulangan, UzInfocom tomonidan ishlab chiqilgan. O'sha MyID tizimida identifikatsiyadan o'tish uchun bu odamni birinchi navbatda PNF raqam bo'lishi kerak, shaxsiy identifikatsiya raqami va pasporti bo'lishi kerak. O'sha pasport raqami yoki identifikatsiya raqamini kiritib, tug'ilgan sanasi bilan kiritgandan keyin tizim uni MyID, agar veb platformamiz bo'ladigan bo'lsa MyID mobil ilovasi orqali yoki bo'lmasam Jet tizimi bir nechta mobil ilovalarda ishlaydi, ulardagi kamera orqali identifikatsiyadan o'tkazib olingan ma'lumotlarni davlat ma'lumotlar bazasi bilan solishtiradi. Agar to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, o'sha brokerga depo hisob raqami ochish, IPO'da ajza qat berishga ma'lumotlarni taqdim qiladi. Bu aytmoqchimanki, xorijda yashayotgan O'zbekiston fuqarolari ID kartalari bo'ladigan bo'lsa yoki pasportlari bo'ladigan bo'lsa biometrik JetUz veb platformasi orqali app.jet.uz ikkita T bilan yoziladi. Shu platforma orqali kirib, MyID ilovasi orqali identifikatsiyadan o'tib, hisob ochishlari, IPO'da qatnashishlari mumkin. Xorijlik fuqarolar bo'ladigan bo'lsa, ularda masofadan turib identifikatsiya qilish imkoniyati, avtomatik identifikatsiya qilish imkoniyati yo'q. Ular brokerlik kompaniyasiga murojaat qilishlari mumkin. Brokerlik kompaniyasi ular bilan
video konferansı aloqa qilib, o'sha asosda ular identifikatsiya qilishlari, keyin hisob raqamini ochib berishlari mumkin bo'ladi. Keyin ular o'sha hisob raqamlariga pulni o'tkazib, IPO'da qatnashishlari mumkin. Bizda JET tizimi orqali ishlaganda Alkis Research degan brokerlik kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlaymiz. Ularning saytida kontaktlari bor. Xorijlik fuqarolar o'sha ularga murojaat qilib turib, hisob ochib IPO'da qatnashishlari mumkin. Tushunarli. Shu yerda o'sha brokerda nomi chiqariladi. O'zingizlar Google'dan qidirib turib, kirib turib aloqaga chiqsangizlar, demak, qo'shni davlat fuqarolari ularga aloqaga chiqqan holatda ro'yxatdan o'tishlari mumkin ekan. Xo'p, endi keyingi bo'layotgan savol, hamma qiziqib kimdirlar mana ro'yxatdan o'tdi. Shu IPO'da ishtirok etaman deb. Endi IPO'da ishtirok etgandan keyin bu IPO'da qanday qilib chiqib ketaman? Qana qilib keyin sotaman degan narsa bo'lyapti. Shu jarayonni tushuntirib o'tsangiz. Juda ko'pchilik savol. Ha, ko'pchilik shunaqa bo'ladi, to'g'ri aytasiz. IPO'da qatnashgandan keyin mana aksiya oldim, bizaga ham chiqishadi savol. Aksiya oldim, buni qanchadan keyin sotishim kerak? O'zi sotsam bo'ladimi? Yoki sotish majburiymi degan savollar ham bo'ladi. IPO'da qatnashgandan keyin bu agar o'sha IPO davomida oxirida allokatsiya bo'lib shu ishtirokchiga aksiya taqdim qilinadigan bo'lsa, bu aksiya uning mulkiga aylanadi. Ya'ni shu odam kompaniyaning bir qismini egasiga aylandi. U huquqqa ega bo'ldi. Aksiya o'sha ma'lum bir egalik huquqini beradigan hujjat deylik. O'sha hujjat u xolasa ushlab turadi. Doimiy ravishda kompaniya o'sha mana har yili 85% daromadimizni, sof foydamizni dividend qilib aksiyadorlarga to'lab beramiz debdi. Yillar davomida dividend olib aksiyani saqlashlari mumkin. Bu ularni huquqlari kerak bo'lsa, farzandlariga yoki nabiralariga meros qilib ham qoldirishlari mumkin. Bu, ya'ni o'sha kompaniya borki, bu aksiya bo'ladi va hech kim u aksiyani o'zidan-o'z bekor qilib qo'ya olmaydi. U kishining mulkiga aylanadi. Ikkinchi holatda agar kimdir misol uchun aytaylik, bugun aksiya 12900 so'mdan olindi, yana to'rttadan aksiya qo'shib, un narxi xo'p mayli 5 barobarga kamayadigan bo'lsa, qancha 3000 atrofida shakllandi deylik. 3000 atrofida shakllangandan keyin 1 yil 2 yildan keyin aksiya narxi yana 5000 10000 ga ko'tarilsa, olgan narxi 3000 so'mdan bo'lgan aksiyalari ixtiyoriy paytda u aksiyani pul kerak bo'lganda sotib olishlari mumkin bo'ladi agar narxlar ko'rsatkichlari baland bo'lsa. Aksiyani oldi sotdi hammasi misol uchun agar siz JET orqali qatnashgan bo'lsangiz IPO'da, JET orqali demak oldi sotdini amalga oshirsa bo'ladi. Barcha qilingan savdolar birjani platformasida bo'ladi. Tovar xomashyo birjasi emas, fond birjasining platformasida bo'ladi. Aksiyalar bu yerda savdo bo'ladi va o'sha sotilgandan keyin 2 kun ichida T+2 qoidasi bor. Pullar hisobingizga tushadi, uni keyin ixtiyoriy paytda kartaga chiqarib ishlatsa bo'ladi. Umuman olganda, demak, o'sha aksiyani olgandan keyin xohlashsa saqlashsa bo'ladi, xohlashsa uni sotib pulga aylantirib, narx ko'tarilgandan keyin daromad ko'rishlari mumkin. Tushunarli. Albatta, mana shu joyda qo'shimcha qilmoqchi edim. Siz auditoriya muxlislaringizga UZX'si IPO'sida yakunlangandan keyin bir xil sira sotib yuboradi-yu. Sira sotib olish tavsiya qilmaymiz, chunki qo'shimcha bonusli aksiyalar sotilganda berilmaydi. Ya'ni o'sha davlat ro'yxatidan o'tgandan keyin shartlar bo'yicha 5-chi ish kuniga reyestr shakllantiriladi. O'sha reyestrda kim bo'lsa, o'shalarga beriladi. Misol IPO tugagandan keyin aksiyasini olgandan keyin misol sira sotib yuborib, pulimni yechib olaman degan bo'lsa, reyestrda kirmay qolish ehtimoli bor. O'shanga iltimos qilardim, agar o'sha investorlarimiz, bo'lajak aksiyadorlarimizga shu joyga xushvor bo'lib, e'tiborli bo'lishlarini. Rahmat. Ha, to'g'ri aytdi, shu narsani aytib o'tish kerak. Reyestr degan narsa bor, ya'ni dividend aksiya ko'pchilik savol beradi, dividend qanday olaman, yoki har oyda beradimi yoki qanaqa dividendlar mana aytib o'tildi, bir yilda bir marta beriladi, lekin kimga beriladi? Aksiyalar yil davomida savdoda bo'ladi. Misol uchun, qaysidir bir aksiya 10 ta odamni qo'lidan o'tishi mumkin. Shu 10 ta odam hammasi ham dividend olmaydi. Dividendni aynan shu kompaniya dividend berishga qaror qabul qilganda reyestr yopilish sanasi deyiladi. O'sha paytda mundoq qarab, biz aksiyadorlar kim degan paytda perekличka qiladi. O'sha perekличka ro'yxatga tushib qolgan aksiyadorlar, demak, shu dividendni olish huquqi bo'ladi. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha reyestr yopilish sanasida shu aksiyalar o'sha odamning qo'lida bo'lishi kerak. Uning uchun
2 gün aldın kamida şu aksiyani sotib olgan bo'lish kerak. Ya'ni T plus 2 o'tgan bo'lish kerak. Misol uchun ayni reyestr yopilish sanasida men aksiyani olsam dividend olaman degani emas, chunki u aksiya mening hisobimga o'tilish uchun ham 2 kun kutiladi. Shuning uchun ham hozir IPO tugagandan keyin mana uje yig'ilish o'tib bo'lgan davlat ro'yxatidan o'tkazilishi kutilyapti. Sanasi o'sha sana aniq bo'lgandan keyin 5 kundan keyin reyestr yopilish sanasi bo'ladi. O'sha kunni kutishlarini tavsiya qilgan bo'ladik, to'g'ri aytdilar. IPO da qatnashganligi chunki bitta aksiyani sotib olgandan ko'ra 5 ta aksiya ya'ni qo'shimcha olgan foydaliroq bo'ladi. Hali e'lon qilinmadi reyestrga kirish sanasi. Yo'q, chunki qabul qilingan qarorda davlat ro'yxatidan o'tkazilgandan keyingi 5-chi ish kuni belgilangan. Ya'ni alohida e'lon chiqarildi. Davlat ro'yxatidan o'tdi, mashkum reyestr yopilmadi, e'lon chiqarildi. Tushunarli. Keyin dividend to'g'risida ham boya talabiga to'g'ri aytdilar. Misol bitta investor, aksiyador bir yil pulni ushlab, aksiyasini ushlab sotmay, reyestr yopilishiga bir kun qolganini sotib olsa ham, dividend olmaydi-da, o'sha bir kun oldin olib qo'ygan investor ham shu yil davomidagi dividendni oladi-da. Tushunarli. Tushunarli. Demak, bu ham bitta aniq sabab bo'ladi. Endi sizlarni ijtimoiy tarmoqlar kuzatib turadi yoki bo'lmasa veb saytlar kuzatib turadi. O'sha reyestrni sanasini. Qonunchilikda ham belgilab qo'ygan, ya'ni har bitta aksiyadorga majburiyati bor. Shu o'zi sotib olgan, o'zi skladovat qilgan aksiyadorlik kompaniyasini shu hayotini, faoliyat hayotini kuzatib borish kerak. Qachon yig'ilish bo'ladi, yig'ilishda qatnashsin. Hozir juda oson bo'lib qoldi. Evot masofadan turib umumiy yig'ilishni o'tkazish tizimi yaratilgan. Shu tizim orqali oxirgi bir necha yil davomida o'tkazamiz. Aksiyadorlar o'zini kabinetiga, shaxsiy kabinetiga kirib turib, shu yig'ilishda qatnashadigan ma'lumotlarni ko'rib, ovoz berib, hamma korxonani har bitta masalasini, har bitta ko'rsatkichlarini o'rganib ko'rib chiqishlari mumkin. Hamma chaqirib qolardik shunaqa yig'ilishlarda qatnashib, ishtirok etishlarini. Juda zo'r, juda zo'r. E'lonlar kelib turadi. Keyin mana bitta narsani aytib o'tdilar, qo'shimcha qilib aytmoqchi edim. Hozirgacha dividendlar olish masalasi O'zbekistonning fond bozorini bitta katta muammolaridan biri edi. Bular o'zlari ham aytdilar, biz dividend beradigan bo'lsak, agar e'lon beramiz, kimlardir misol uchun berganimizdan keyin ariza yozib kelmasa o'zimiz kerak bo'lsa telefon qilib chiqamiz deganda rostdan shunaqa bo'lgan menda. Men ko'pincha aksiyalarni olib qo'yamanda dividendiga summasi kamroq bo'lsa ariza yozib, mana bu kartaga dividend tushirib ber deb ariza yozish kerak. Shuni qilishga erinardim. Bularda ham dividend tarqatilganda telefon bo'lgan, shu siz bizni aksiyador ekansiz, iltimos arizani yozib dividendingizni olib oling degan. Bitta shulardan olganman deydi, chunki o'zlari so'rab telefon qilgan uchunda qizlar telefon qilib nima qilib chiqishgan ro'yxat bo'yicha hammasiga o'sha olgan. Endi bundan buyog'iga hozir bitta yangilik aytib o'tmoqchi edim, ko'pchilikka bu ham manfaatli bo'lar. Hozir O'zbekiston markaziy depozitariyasiga davlat tomonidan bank qisman bank litsenziyasi berilgan deyishimiz mumkin, cheklangan va ularda hozir aksiyadorlarga bank hisob raqamlarini ochish imkoniyati yaratilgan. Hozir ular shunaqa ishni boshlashdi. Markaziy qimmatli qog'ozlar markaziy depozitariyasi o'zini USSD degan mobil ilovasini ishlab chiqqan. Aksiyadorlar qaysi kompaniyani aksiyadori bo'lishidan qat'iy nazar shu ilovani yuklab olib, identifikatsiyadan o'tishsa, markaziy depozitariyda hamma aksiyadorlar to'g'risida ma'lumot bor. O'sha bu aksiyadorga bank hisob raqami ochilyapti. Va dividendlar o'sha bank hisob raqamiga avtomatik tushishi yo'lga qo'yilyapti. Hozir birinchi testovi bir ikkitasini o'tkazishdi. Keyingi yildan deyarli ko'pchilik dividendlar kompaniya tomonidan markaziy depozitariyga o'tkaziladi va avtomatik tarzda shu hisob raqamlarda o'zi to'planib boraveradi. Ya'ni oldingi yillardagi o'sha muammolardan biri har bir dividend kuzatib bor, ariza yoz degan narsa bo'lmaydi. O'zi avtomatik to'planib boraveradi. Bundan ham o'sha hozirgi IPO'da qatnashayotganlar qo'rqmasdan ariza yozib dividend olish shart emas ekan. Demak, o'sha avtomatik dividendlar hisobga tushar ekan, xorijiy nimaga o'xshab qatnashsalar bo'ladi, xorijiy davlatlardagi o'xshab. Xolodaga aksiyalarni sonini ko'paytirish kerak. O'shanda esidan chiqmaydi. To'g'ri, qilgan investitsiyasiga qarab, o'shanga qarab kuzatib borish. Dividend miqdori oshadi-da, shunda o'zi esidan chiqmaydi. Siz aytganingizdek o'sha
Yani ben o ilovanı yükle bakandım. Hakikaten zor boptu. Yani sadda kılıp etken de haftalda yugur yugur bu meydendi. Benim olar o şey kereli vaxtı o dividend tüçüsü. O adam da şimdi ilovaya gekirip durup o zaman kanca dividend olayken güzeltip bari uğradı. Hop, ben toplayıp giden sorularım, o şey hazır sohbet devamı diyeyim çıkan bazı sorularda birdim sizlerge. Rahmet kattakon. İki oylarge şu sohbetge razı bulup, şu cevaplarıyla birgeniylerge. Eğer de koşumçalarıyla bulsa, benim olan hiç ile mümkün. Eğer bu mesele, sohbeti yakülleseyi buladı. Kattakon rahmet. Bitti mi? Sizge hem rahmet. Şu ana IPO'nu, halkçıl IPO deyip elan kılıngan. O yüzden gelişe katta yine auditoriyiz var. Bir fark bulmasından şu narsan yort deyipsiz. Odamlarga manfaatli narsan akhbarat tarqat deyip. Sizge hem rahmet aytib qo'ymoqchiman. Rahmet, rahmet katta yine. Öyleyman ki dostlar, foydali bo'ldi. Şu IPO to'g'risidagi ma'lumot, kompaniya to'g'risidagi ma'lumotlarni oldinglar ve kerak bo'lsa o'sha mana dividend bo'ladimi yoki bo'lsam shu savdolarda qatnashlik bo'yicha ham savollaringizga javob oldinglar. Agarda yana savollaringiz bo'lsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Keyingi yana videolarda mana shu narsani yoritib chiqishligimiz mumkin. Aynan O'zbekiston fond birjasiga oid bo'lgan ma'lumotlarni savdo qilishlik bo'ladimi, IPO da qatnashlik bo'ladimi, dividend bo'ladimi yoki o'sha sizlarda aksiyalaringizlar kerak bo'lsa qayta saqlanishligi bo'yicha mana shu hamma ma'lumotni xudo xolasa chiqarib boraveramiz agarda qiziqish bo'lsa. Va agarda mana O'zbekiston tovar xomashyo birjasi bo'yicha qiziqishingiz bo'lsa, savollaringiz bo'lsa, bularni o'zlarining veb saytiga kirib ma'lumotlar olib turishingiz mumkin va undan tashqari o'sha aloqa raqamlari bor. Bemalol menimcha telefon qilsa bo'lishadi. Va şu hozirgi xalqchil IPO'da kuzatib turinglar. Xudo xohlasa tez orada chiqadi. 8-noyabrgacha vaqt bor. Shungacha ulgurib qolishlari kerak. Shuni ham aytib o'tish kerak. Keyin 8-noyabr shu haftaning oxirgi juma kuni arizalar qabul qilinishi to'xtatiladi va keyingi haftani maksimum chorshanba kunigacha odamlarning portfellarida shu IPO'da qatnashishdan olingan aksiyalar ko'rinadi va uje keyin ular egalik qilib savdo qilishlari yoki saqlab turishlari mumkin bo'ladi. Oxirida bitta kichkina disclaimer aytib o'tib ketaman. Ya'ni investitsiya qilayotgan insonlarda mana kompaniya to'g'risida hamma ma'lumotlarni berdik. Baribir bizning xalqimizda moliyaviy savodxonligi va undan tashqari investitsiya bo'yicha tajribasi kamroq. Shuning uchun Nur Muhammad gapiryaptikan deb turib, bor bu dizni tikib olmang. Chunki men o'zim ham bor budimni tikmayapman. Bu kompaniyaga qiziqish sifatida o'sha belgilangan summani kiritayapman. Sizlarga video tariqasida chiqarganimda 10 ta aksiya olgan edim. O'shani daha xolisi 100 ta ko'tarib qo'ymoqchiman, 100 ta bilan 100 ta aksiyani sotib olmoqchiman. Boshlanishiga men uchun meni darajamda yetarli holatda. Balki sizning mablag'ingiz ko'proq bo'ladigan bo'lsa, ko'proq qilishingiz mumkin, lekin bor bu dizni tikib yoki bo'lmasa nimanidir sotib investitsiya qilmang. Va agarda birinchi marta kirayotgan bo'lsangiz, o'sha iloji boricha o'zingizga qiyin bo'lmaydigan darajada sotib oling. Sodda qilib aytganda test darajasida ko'rib bizning shu kompaniyani o'zingiz birinchi marotaba tajriba qilib ko'rishingiz uchun hech qachon biror bir internetda menga o'xshagan yoki boshqa inson chiqib gapirsa ham bor bu dizni tikib olmang. Shuni disclaimer sifatida aytib qo'ymoqchi edim, chunki kommentariyada bittasi yozgan ekan $1000 olmoqchiman deb. Keyin yozib yubordim, agar bu puliz dedim, asosiy puliz bo'lsa tikmang. Qanchadir darajada 1%dir u, 3-4%dir bo'lsa kapitaliz, shunda tiking. Bor bu dizni tikib olmang. Chunki baribir o'zingiz hali tushunmasdan, tajriba qilmasdan turib, mana aytib o'tganimizdek, hozir sotishni ham bilmaydiganlar bor-da qanaqa qilib keyinchalik. Keyin misol uchun yo sizlarga telefon qilib bezovta qilishi mumkin, yoki bizning ofisga kelib bezovta qilishi mumkin. Shuning uchun test holatida o'zingizning moliyaviy savodxonligingizni oshirish uchun ham investitsiya qiling, lekin o'sha me'yorida qilishligingizni tavsiya berib qolaman.